Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana Sirdaryo mol bozori bo'g'oz sigirlari ko'ydik. Bo'g'oz sigirlari haqida video obzor qilamiz. Barchaga yaxshi kayfiyatda boshladik. Assalomu alaykum, Hurmat aka, mana hurmatli obunachilar, bo'g'oz sigir olaman deganlarga, sigir qilaman degan akukalarimizga bo'g'oz sigirlar zo'rlar, xudo xohlasa, mana etlari ham zo'r. Charchamaslam. Aka, necha oylik bo'g'oz? Bunisi ham unisi ayting. Ikkalasi 7 oyda. 7 oylik tekshirilgan-a? Mana. Tekshirilgan bo'g'oz. Nechinchi bolasiga bo'g'oz? Birinchisi. İkincisi ham. İkincisiga bo'g'oz ekan. Yebishi tanajoni. Qayerdan moli? Qo'qo'rg'ondan kelishdi mana. Qorilar tashagan, hammadan ko'kilib bo'g'oz sigir olaman deganlarga mana. Yebishi tanajoni 7 oydan bo'g'oz. İkinci bolasiga. Aka, narxlari qanaqa bo'yapti buni? 88dan bo'lyapti. 88dan bozor qilyapti? Ha. 88dan qilishdi bozor mana. Qilishyapti. O'zingiz qancha so'rayapsiz? 9000 so'rayapti. 9000 so'rayapsiz. Qiziqqanlarga, sigir qilaman deganlarga bu nomer qoldiramizmi? Qoldiramiz. Ayting nomer. 99lik. 99lik. 229. 229. 85 95. 85 95 aloqa chiqasizlar, shu bo'g'oz sigir sotiladi, xudo xolasi. Aka, bozoringizni bersa do'stim. Rahmat. Charchamang. Nodaman 20. Assalomu alaykum, hurmatli aka, mana bo'g'oz sigirlar sotiladi, bo'g'oza bu aka. Bo'g'oz. Birinchisiga yo o'zi tuqqan mol? Uchinchisi. Uchinchisiga, xudo xolasi, mana bo'g'oz sigir. Necha oylik bo'g'oz? 6 oylik. 6 oylik. Shunaqini ko'rsa bo'ladi, orqalarini ko'ringlar. Qorilar tashab qopti. 6 oylik bo'g'oz ishlayapti mana. Akalarni olib ketmadi. Tekshirilgan-a? Tekshirilgan deyman. Qayerdan moli? Sayxonobod. Yebichi? Yebichi tanajoni. Soq 6 oylik bo'g'oz, 3-chi bolasi, xudo xolasa. Narx ham so'rayapsizlar bunga. 7 so'rayapmiz. 7 million so'rayapsiz. Bozor qancha qildi? 5.5. 5.5 ga berishmadi. Bu ham sizdanmi, sariq? Yo'q. Mana bu ham bo'g'oz ekan. Aka, bu qancha so'rayapsizlar aka bu? Necha oylik bo'g'oz bu? 7 oylik. 7 oylik bo'g'oz nechinchi bolasiga? 5-siga do'sa, mana 7 oylik bo'g'oz tekshirilgan-a? Tekshirilgan bo'g'oz sigir mana. O'zimiz jaydari emas sigirlarni. Yebish tanajoni? Yaxshi. Qayerdan moli? Ahmedov. Sirdaryo bo'ladimi? Sirdaryo bo'ladi, Ahmedovning joyidan akamiz. Buni qancha so'rayapsiz narxi? 6.5 so'rayapmiz. 6.5 so'rayapsiz mana. Tovush qaytarib turdi molimiz. Bular qancha qildi? 58. 58 ga bermadi. 5.8 ga bermadi ular. Uni ko'rishlari. Suti yo'qmi buni? Suti yo'q, bo'g'ozda. Bo'g'oz sutdan qolganda. Gap yo'q mana. Ikkalasi ham aka. Qaytardim sutdan. Bo'ldi, bo'ldi. Qiziqqanlarga telefon ham qoldiramizmi? 97 lik. 97 lik. Bo'g'oz sigir olaman degan akukalarimizga 902 0587. Aloqa chiqasizmiz? Fazliddin aka aloqa qilsanglar, mana shu 12 ta bo'g'oz sigir sotiladi, xudo xolasi. Aka, bozoringizdan bersa Fazliddin aka. Charchamang, kuningiz xayrli o'tsin. Rahmat. Mana bo'g'oz sotiladi. Assalomu alaykum, hurmatli, mana bo'g'oz sigir sotiladi. Bo'g'ozmi aka bu? Necha oylik? 8 oylik bo'g'oz. Nechinchi bolasiga? Birinchi bolasiga. Ha, yo'q, onajon aka hali. Birinchi bo'lsa 8 oylik onaj. O'zimiz jaydari emasmi? Sarig'idan deganlarga. Qayerdan mol aka? Qayerdan mol? Sirdaryo viloyati. İbrahim Karim. İbrahim Karim degan joydan-a? Malada. Yebichi tanajoni? Hamma joyida. Mana birinchi bola 8 oylik bo'lsa tekshirilgan-a? Ko'ringchi. Tekshirilgan. Bo'ldi, bo'ldi aka, bo'ldi, xo'p, xo'p. Mana savdo bo'ladi, nima gap bo'ladi? Qancha so'rayapsiz aka bunga? Qancha so'rayapsiz? 9 so'rayapman. 9 so'rayapsiz. Mana savdo bo'ladi, xudo xolasi, akamiz bilan gap bo'ldi. Qancha qilishdi? 7.5 qilyapti. 7.5 qilyapti, ha. 7.5 bo'ldi mana, xudo xolasi. Qaysi tarafdan chiqamiz? Chinoz us aka. Chinoz. Yaxshi. Xudo xolasi, mana akalar ham savdo qilyapti, mana deydi. Gap bo'ldi. Beri ozgina qolgan bo'lsa. Mana savdo bo'ldi. Bozorni o'tkazmay. Gap bo'ldi aka. Voy, haqiqiy egasi bu. Bo'ldi, bo'ldi. Oldida. Mana akamiz haqiqiy egasi bo'ldi ekan. Bo'ldi, bo'ldi, gap yo'q. O'xshayapti-da. Nima bo'ldi? Savdo pishdimi? Yo'q, 7.5 ga bo'lmadi hali. 7.5 ga. Nomerni qoldiring. Qiziqqanlarga telefon qoldirasizmi? Ha. Sotib olasizmi yoki? 95 lik. 95 lik. 820. 820. 68 68. 68 68 aloqa chiqasizlar, shu bo'g'oz g'unoji sotiladi, xudo xolasi. Ismingiz? Ismim Murod. Murodboyga. Bo'ldi aka, charchamang, bozoringizni bersin. Mana sizga savdo bo'ldi, bo'lsa bo'lib ketdi, xudo xolasi. 7.5 million so'rayapsan. Baraka deydi. Assalomu alaykum, hurmatli aka. Mana bo'g'oz sigira bular. Bo'g'oz sigirlar sotiladi, bo'g'onozmi yoki? Birinchi bolasiga. Birinchi bolasiga, xudo xolasi, mana bo'g'ozlar sotiladi. Necha oylik bo'g'oz aka bular?
8 oylu bular 6 oylu. 6 oylu bulası bular 8 oylu ona. Bu kod bana bilinib qopdan bu kib qopdi xudo xolos. Yeb ichishi tanijoni qayerim ol aka? Chinozdan kelish ekan mazali. Yeb ichishi tanijoni so 6 oydan bitta 8 oygacha. Qiziqqanlarga mana shu sigir qilaman deganlarga mana bu qos sigirlar xudo xolos ana. Qorilar tashab qo'ygan. Yeb ichishi tanijoni so aka narx qanaqa bo'ldi aka bular? Narxi bunisini 6.5 qotdi. 6.5 bo'ldi. 8 bo'ldi. Mana 8 bo'ldi. Gap bo'lgan. O'zi qancha so'rayapsiz? O'zim 9 dan, 7.9 dan. 9 dan so'rayapsiz. Qizil 9 so'rayapsiz. Bir qolganlar 7 dan so'rayapsiz. 8 dan. 7 dan so'rashib, qolganim 9 ekan mana. Bo'g'oz sigir olaman degan ko'kalarimiz mana bo'g'ozlari xudo xolosa. Kelib tekshirib oladi, tekshirilgan aka bular. Yeb ich tarajoni sog'. O'zimiz uchun ozi bo'g'oz sigirlari. Qiziqqanlarga telefon qoldiramizmi shu? Sotib olasiz bu. Aka, gap yo'q aka. Aka, bozoringizni bersangiz, pulingiz xayrli bo'lsin mana. Assalomu alaykum. Hormaylar. Mana bug'o sigirlar sotilyapti. Bug'o sigir ekanasi ham. Tekshirilgani? Bir oyda, 8 oy atrofida. Uzr o'tkazing. Mana bug'o sigirlar oladiganiga ola mana. Qora deganga qora. Qayerda mollar aka bu? Guliston. Guliston Mirzobod. Yeb ichishi tanijoni? Zavod aka. Zavod. Vegani edi, xudo xolosa. Mollar tiniq, ranglari ham chiroyli. Bu et ham yaxshi ekan-a. Mamlakat qatoramining bo'lasa? Ikkalasining ham 8 oy aka, ikkalasi ham yilni ko'chgan. Gap bo'lsin-ku mana. Yeb ichishi tanijoni so, xudo xolosa asosiz. Aka, bu narxlar qanaqa bor? 10 kun garantiyasi. Bunga 13 so'rayapsiz, bunga 14 so'rayapsiz. Qoraga 13, mana uzoqdan olib ko'rsa olay mana. 13. Mana ularga 14 so'rayapsiz. Sotib beraman. Ikkinchi qoringa? Kecha. Bozor qancha qildi? 11.5ga 12 qildi. 11.5ga 12 qildi. Berma deysan, orqadan ko'rsa olamiz. Qanchaga? Mana ko'kda mana qiziqqanlarga. Bo'g'osigilarni zo'rlamaz. Sigir qilaman deganlarga telefon qoldiramizmi? Ayting nomeringizni. 77lik. 77lik. 260 260 0959. 0959 aloqa chiqasiz ismingiz? Begzod. Begzodga mana shu ona bo'g'oz sigir sizlar xudo xolosa. Sizga 10 tala bo'g'oz bo'ladi. 10 kun javob bor ekan xudo mana. Okay, bozoringizni bersang charchamang. Shavkat. Assalomu alaykum, hormaylar aka. Bo'g'oz sigir so'raganlarga ana bo'g'ozda ham. Sigir a? Necha oylik bo'g'oz? Mana savdo qilaman. Bo'ldi, bo'ldi. Mana mana akalar savdo bo'yotdiki bu yoqda. Shavkat. Aka, bu nechinchisiga bo'g'oz? 3-chiga. 3-chisi. Necha oylik bo'g'oz? Qancha edi sizga? Assalomu alaykum. Aka, necha oylik bo'g'oz? 10 million bo'lmaydi. 10 million demaydi. Necha oylik bo'g'oz? 8 oylik. 8 oylik bo'g'oz mana. Umumiy ko'rsa mana. 8 million qilyapti. Bo'ldi, bo'ldi. 8 million qilishyapti mana. Qancha so'rayapsiz o'zi aka bu narx? Qancha so'rayapsiz? Qancha so'rayapsiz? Buni 11 10 so'rayapti. 10 so'rayapsiz. Bozor 8.5 qildi. 8. 8 qildi bozor. Bo'ldi, bo'ldi. Mana. Akalarimiz keldilar, 8 qotdi ekanlar. Aka, bozoringizni bersang charchamanglar. Hormaylar, assalomu alaykum mana. Bu bo'g'ozi sigirmi? Birinchisiga xudo xohlasa, birinchisiga bo'g'oz qonoji mana. Necha oylik? Bir oy to'g'asiga. Bir oyda 8 oy. Tekshirilgana qorilardan kelib qopdi, yerlari ko'chib. Rangi ola. Qayerim ola aka bu? Saldatskidan kelishibdi. Yeb ichishi tanijoniga 100% javob bor. 100% javob bor xudo xohlasa. 8 oylik bo'g'oz, yosh qonojin. Yeb ichishi tanijoni sog'. Qancha so'rayapsiz narxi? 8.5. 8.5 so'rayapsiz. Bozor qancha qildi? 76. 76 ga berishmadi mana. 76 ga bermagan. Qiziqqanlarga telefon raqam qoldiramizmi? Yo sotib olasizmi? Sotib olamiz aka. Bo'ldi aka. Bozoringizni besonda chap, charchamang. Mana ayda bo'g'oz sigirlar bor ekan, egalari yo'q ekan faqat. Bo'g'oz sigir so'raganlar mana. Qator bola qo'yishdi. Bu egalari bormi buni? Egalari yo'q ekan. Assalomu alaykum, hormaylar aka mana. Bo'g'oz sigir bu. Ikkinchi qoringa tekshirilgan. Necha oylik bo'ldi? 7 oylik bo'g'oz sigir mana. Uni ko'rsatib olamiz. O'zimiz jaydadim esni. Qayeri mol aka bu jonivor? Qayeri mol? Chinoz gul. Chinoz guldan kelishdi ekan. Chinoz quyichirchoqda? Quyichirchoq. Quyichirchoq guldan kelishdi. 7 nechinchi bolasiga bo'g'oz? Ikkinchisiga. Yebishi tanijoni. Sog'. Bolasimi? O'zimizni
60 jaydarim. Buni qancha so'rayapsiz endi bo'g'ol? 6.5 qildi. Qancha? Bozor 6.5 qildi. O'zi qancha so'rayapsiz? 7.5. 7.5 ga berishmaganman. Orqadan ko'rsin olay mana. Mana. Meni yanimga olib qo'ymayan u erkakni. Qo'shing. Bo'ldi bo'ldi aka. Demak, 6.5 ga berishmadi. Qimmatni olaman deganlarga. Telefon raqamingizni qoldirmaysizmi? Yo'q, az ketadi. Sotib olasiz. Aka, bozoringizni bersang charchamang aka. Kuningiz xayrli bo'lsin.